Jismoniy shaxslar kam quvvatli quyosh panellarini 50 kilovatgacha o'rnatib, o'z iste'moldan ortganini yagona elektr energetika tizimiga o'tkazsa, har bir bunday kilovat soat uchun soliq mobil ilovasi orqali 1000 so'm subsidiya olishlari mumkin. Xo'sh, quyosh panellarini o'rnatgan jismoniy shaxslar subsidiya olish uchun nima qilishlari kerak? Buning uchun soliq mobil ilovasining keshbek va imtiyozlar bo'limida "Quyoshli xonadon" xizmati tanlanib, Face ID orqali ro'yxatdan o'tiladi. So'ngra "Xizmatdan foydalanish" tugmasi bosiladi. Ochilgan oyna qatoridan xonadon kadastr raqami tanlanganda hududdagi elektr tarmoqlari korxonasi avtomatik paydo bo'ladi. Shundan so'ng iste'molchi hisob raqami kiritiladi hamda "Ariza yuborish" tugmasi bosiladi. Ariza qabul qilingandan so'ng foydalanuvchilar qabul qilingan va uzatilgan elektr energiyasi o'rtasidagi farq, subsidiya uchun ro'yxatdan o'tgan xonadonlari, tushumlar tarixi, oylar kesimida subsidiya ma'lumotlari bilan tanishishi mumkin. Subsidiya oy yakunida jismoniy shaxs tomonidan iste'mol qilingan va yagona elektr energetika tizimiga uzatilgan elektr energiyasi hajmi o'rtasidagi ijobiy tafovutdan kelib chiqib hisoblanadi hamda keyingi oyning 25 sanasiga qadar soliq mobil ilovasi orqali fuqarolarga to'lab beriladi.